Assalomu alaykum, qadri baland qadrdonlarim. Pritsepni zo'ri kerakmi sizga? Qashqadaryo viloyat Qari shahrida zo'r pritsep kerak bo'ladigan bo'lsa, mana pritsepni zo'ri, baquvvati 3 tonna yuk ko'taradi. Bemalol 3 tonna yukni bosib, katta mashinani vazifasini bajarish mumkin. Dehqonobod tumani, Qashqadaryo viloyati Dehqonobod tumanidan zakaz beruvdilar. Bir hafta oldin zakaz beruvdilar, pritsep tayyor bo'ldi. Pritsep ma'qul bo'ldimi? Ma'qul. Dehqonobod qayerdansiz? Oboddan. Obod qishlog'imi, mahallasimi, nimasi? Mahalla, ha. Ha. Pritsep boshqalarga ham tavsiya qilasizmi? Qilamiz. Kelinglar, pritsep udari shu yerda. Shu yerdan olaveringlar. Mayli, mana hujjatlari 10 kun ichida GAIga borib nomer texpasport olasiz. Yaxshi kunlarga buyursin. Rahmat. Baraka toping do'stim, yaxshi kunlarga buyursin. Hurmatli yurtdoshlar, bir mostlik, ikki mostlik tayyor pritseplarimiz ham bor. Mana buni kraska jarayoniga kelib qolgan. Xudo xolasa bular listlarini qo'yib kraskalarni qiladi. Mana bu yerda mana наличие da bir mostlik, ikki mostlik pritsepolarimizning har xil turda tayyorlari bor. Manzilimiz Qashqadaryo viloyat Qari shahrida Osiyo bozori yonida. Yerqo'rg'ondan kelaverishda mana Osiyo mashina bozori yetmasi 8 etajli domning ro'parasida mana avto skrap servisga kelaverasizlar. Ichkarida ham pritsep tayyorlash jarayonlari ketyapti. Ularni ham bir qator ko'rsatib o'tamiz. Kimga pritsep kerak bo'ladigan bo'lsa, bir mostlik, ikki mostlik tayyorlari ham bor. Zakaz asosida ham tayyorlab beraveramiz. Layk bosing, boy bo'ling deb qolamiz. Pritsep oluvchilarga jo'natib qo'yamiz. Mana ichkarida ham 3 ta zakaz pritseplar yasalyapti. Mana bu yerda mol, qara chorva mollarga mo'ljallangan baquvvat qilib, mana bu yerda bir mostlik 2.30 ga 1.30, 2.40 ga 1.40 ish qilib har xil turda tayyor pritseplar ham bor. Zakaz asosida ham tayyorlab beraveramiz. Chorva mollar uchun mana taxtalar qo'yib beramiz. Mana e'tibor qilib ko'ramiz o'rtoqlar, to'rtlik qalin taxtadan mana. Mana to'rtlik qalin taxtalardan qo'yiladi. Chorva mollar uchun taxta kerak bo'lsa taxtadan qo'yib beramiz. Железка kimga bir mostlik, ikki mostlik pritseplar kerak bo'ladigan bo'lsa, bemalol mana shu nomerga murojaat qilasizlar. Pritsep ishlab chiqarish manzilimiz Qashqadaryo viloyati Qari shahri, Osiyo mashina bozori yonida. Layklari bosing, boylar bo'lib qoling. Layk bosgan qo'llaringiz dard ko'rmasin, Ka'batullohni ushlasin deb qolamiz. E'tiborlaringiz uchun katta rahmat. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'linglar.